Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun yana bizda yana bitta sotiladigan kanal 4000 ta obunachisi bor, ko'rib turibsizlar. Eng ko'p ko'rilgan videosi 1 million. Qaysi sinf zo'r? Просто так qandaqasiga 1 million hayronman. Xullas 1 million odam ko'ribdi. Keyingisi 63 ming, 58 ming, 58 ming, 47 ming, 34 ming, xullas dahshat. Xo'p, analitikasiga e'tibor beradigan bo'lsak, Visi vremya qiladigan bo'lsak, do'stlar, pulam ishlagan ma'lumcha aytayman. 0.24 sent pul ishlagan. Hozirgacha jami promotor 2 millionni tashkil etadi. 28 kunda 14 mingta, umuman video qo'ymasa ham, qara bitta qo'yibdi. 90 kunda 110 ming, 365 kunda 1 million. Xullas, mana shu kanalimiz sotiladi, ichida AdSense'lar ham bor ekan do'stlar. Mana sizlarga ortiqcha bosh og'riq kerak emas. Просто так AdSense olib, mazza qilib ishlatsanglar bo'ladi. Ayrimlar menga AdSense kerak aka deydi. Mana o'ylari, AdSense bor kanal. AdSense просто так sizlarga bonus ichida berib yuboramiz. Xo'p, kanalimiz narxi qancha edi ya? Hozir 1 minut. Xo'p, kanal sotmoqchi bo'lsanglar 99lik 791 32 32 yoki bo'lmasa Telegramda adminlar bo'limidan Kamron degan bolaga bemalol yozsanglar bo'ladi. Xo'p, demak, kanalimizning narxini aytaman qaranglar. Kanalimizning narxi 699 ming so'm ekan do'stlar. Aniq oladiganlar Telegramdan aloqaga chiqamiz yoki 99lik 791 32 32. Salomat bo'ling.